hoş geldiniz Munojat Abduvaliyevna. Şu yaşınızda şunaqa ashla aytishingiz to'g'rimi? Yoshga yarasha ashla aytsa bo'lmaydimi degan gaplarni eshitdim. Qo'shiq kuylaysiz, parda tozalanishi shart emas, toza pardalar. Shundayki olib chiqib ketasiz. Osonroq va arzonroq. Lekin sotilishi ham arzon. Munojat bu ashlarni aytish kerak emas degan shov-shuv bo'lgan. Erkak xonandalarimiz mayinlashib ketmadimi aka? Ko'zi bilan ko'rib o'zi ishonch hosil qilmasdan turib tarqatishga harakat qiladi. Fikrlari noto'g'ri bo'lsa, ochiq-oydin buni men qabul qilaman va yoshligimga yo'yasiz va kechirasiz. O'zi tushunib yetmayapti, ovozni qanday, qayoqqa yo'naltirishni bilmaydi. Ovoz ilohiy insonga berilsa, hech kim uni olib qo'ya olmaydi. Gohida haqiqatdan qattiqroq gapirsam, ularni foydasi uchun gapirgan bo'laman. Juda ham o'ylantiradigan savol.